Yuhanna bayon etgan muqaddas xushxabar. Birinchi bob. Azalda kalom bor edi. Kalom Xudo huzurida edi. Kalom Xudo edi. Azaldanoq u Xudo huzurida edi. Borliq u orqali bor bo'lgan. Usiz hech narsa bor bo'lgan emas. Neki bor bo'lgan bo'lsa, u orqali bor bo'lgan. Unda hayot bor edi. Hayot insonlarning nuri edi. Nur zulmatda porlaydi. Zulmat esa nurni qoplay olmadi. God sent his messenger. Xudo tomonidan yuborilgan bir odam bor edi. Uning ismi Yahyo edi. U shohidlik qilgani, nur haqida shohidlik qilgani kelgan edi. Toki hamma uning shahodati orqali iymon keltirsin. Uning o'zi nur emas edi. U faqat nur haqida shahodat berishga yuborilgan edi. Dunyoga kelayotgan hamma odamzodni yorituvchi haqiqiy nur bor edi. Kalom dunyoda bor edi. Dunyo u orqali bor bo'lgan edi. Biroq dunyo uni tanimadi. O'zinikilarning yoniga keldi u. Lekin o'zinikilar uni qabul qilmadi. Uni qabul qilganlarga esa barcha uning nomiga iymon keltirganlarga u Xudoning farzandi bo'lish iqtidorini berdi. Ular na qondan, na tana xohishidan, na er xohishidan, balki Xudodan tug'ildilar. Kalom inson qiyofasiga kirdi va biz aro maskan qildi. Biz esa uning ulug'vorligini ko'rdik. Otasi huzuridan kelgan, marhamat va haqiqat ila to'lgan yagona o'g'ilning ulug'vorligini ko'rdik. Yahyo u haqda guvohlik berdi va ovozini baland qilib dedi: Mening ketimdan kelayotgan bor. U mendan ham ulug', chunki u mendan ilgariroq bor edi deb aytganim shuning o'zidir. Uning kamolotidan biz hammamiz marhamat ustiga marhamat oldik. Tavrot qonuni Musa orqali berilgan edi. Ilohiy marhamat va haqiqat esa Iso Masih orqali zohir bo'ldi. Hech kim hech qachon Xudoni ko'rgan emas. Otasining bag'rida bo'lgan yagona o'g'il o'zi uni izhor qildi. Quddusdagi yahudiylar yuborgan ruhoniylar va levitlar Yahyo payg'ambarning oldiga borib undan: "Sen kimsan?" deb so'radilar. "Men Masih emasman." "Bo'lmasa İlyos payg'ambar misan?" "Yo'q." "O'sha payg'ambar misan?" "Yo'q." "Axir sen kimsan? Bizni yuborganlarga javob qilishimiz kerak. Sen o'zing haqingda nima deysan?" "Men Ishayyo payg'ambarning aytganiday, Xudovandga yo'l hozirlanglar deb sahroda xitob qiluvchining sadosiman." Uning oldiga yuborilganlar orasida farziylar ham bor edi. Ular Yahyodan: "Modomiki sen Masih ham, Ilyos ham, o'sha payg'ambar ham emas ekansan, nega xalqni suvga cho'mdirib, tavba qildirib yuribsan?" deb so'radilar. "Men odamlarni suvga cho'mdiryapman xolos. Lekin orangizda sizlar tanimaydigan kimsa turibdi.
mening ketimdan kelayotgan va mendan ilgari bor bo'lgan kimsa bor deb aytganim ana o'shadir. Men uning chorig'i iplarini yetishga ham munosib emasman. Bu hodisalar Yahyo odamlarni tavba qildirib yurgan yerda Urdun daryosining nariyog'idagi Baytavarada sodir bo'ldi. Ertasiga Yahyo İsa'nın o'ziga yaqinlashayotganini ko'rib shunday dedi. Mana dunyoning gunohini o'ziga oluvchi Xudoning qurbonlik qo'zisi. Men aytgan edim. Mening ketimdan kelayotgan zot bor. U mendan ulug', chunki u mendan ilgari ham bor edi. Bu o'shaning o'zidir. Men uni bilmas edim. Lekin Isroil uni tanib olsin deb men odamlarni suvga cho'mdirib, tavba qildirgani keldim. Yahyo yana shunday shahodat berdi. Men ilohiy ruhning osmondan kaptarday uchib kelib, o'shaning ustiga qo'nganini ko'rdim. Men uni bilmas edim. Lekin odamlarni suvga cho'mdirishga meni yuborgan Xudoning o'zi. Muqaddas ruh kimning ustiga tushib qo'nganini ko'rsang, bilki, muqaddas ruhga cho'mdiruvchi o'shadir degan edi menga. Men esa uni ko'rdim-u, mana bu Xudoning o'g'lidir deb shahodat berdim. Ertasiga Yahyo yana ikkita shogirdi bilan shu yerda turgan edi. U yurib kelayotgan Isoga tikilib qarab, "Mana Xudoning qurbonlik qo'zisi," dedi. Ikkala shogird Yahyoning bu so'zlarini eshitib, Isoning orqasidan ergashib borishdi. İsa o'g'irilib qarab, ularning ergashib kelayotganini ko'rdi-da, "Sizlarga nima kerak?" deb so'radi ulardan. "Sen qayerda turasan, Ravvi?" deyishdi ular. Ravvi ustoz ma'nosidadir. "Borib ko'ringlar," dedi İsa. Ular borib İsa'ning turar joyini ko'rishdi. O'sha kuni u bilan qolishdi. Soat 4lar chamasi edi. Yahyodan Iso haqida eshitib, uning orqasidan ergashganlardan biri Simon Butrusning ukasi Idris edi. U dastlab akasi Simonni topdi-da, unga "Biz Masihni topdik," dedi. Masih Xudo yuborgan demakdir. İdris akasini İsa'nın oldiga olib keldi. İsa esa unga tikilib, "Sen Yunus o'g'li Simonsan-ku. Sen Kifa, ya'ni tosh degan nom olasan," dedi. "This is the same as Peter and means a rock." Ertasi kuni İsa Jalilaga bormoqchi bo'ldi. U Filipni topib unga "Orqamdan yur," dedi. Filip Baytsayda shahridan, İdris bilan Butrusning ham shahari edi.
Filip ketdi. U Natanielni topib unga: "Biz Musa va boshqa payg'ambarlar Tavrotda yozgan Yusuf o'g'li Nosralik Isoni topdik", dedi. "Nosra shahridan biron yaxshilik chiqarmikin?" dedi Nataniel unga. "Borib ko'rgin", dedi unga Filip. Bundan so'ng Iso Natanielning o'ziga yaqinlashayotganini ko'rib, "Qarang, hech hiylani bilmaydi. Xuddi haqiqiy Isroillik", dedi. "Sen meni qayerdan taniysan?" "Filip seni chaqirmasidan oldin sen anjir daraxtining tagida eding. Men seni o'sha yerda ko'rgan edim", deb javob berdi Iso. Shunda Natanil: "Ustoz, sen Xudoning o'g'lisan. Sen Isroilning podshohisan", dedi. Iso unga javoban: "Men senga seni anjir daraxti tagida ko'rdim deganim uchun ishonyapsan-da. Sen bundan ham buyuk ishlarni ko'rasan", dedi. So'ng unga yana: "Sizlarga rostini aytayin. Bundan keyin osmon ochilib, inson o'g'li oldiga Xudo farishtalari tushib chiqayotganini ko'rasizlar", dedi. 2-bob. 3-chi kuni Jalilaning Kana shaharchasida nikoh to'yi bo'ldi. İsa'nın onası ham o yerde edi. İsa bilan şogirdlari ham to'yga taklif etilgan edilar. Sharob tugab qolgach, İsa'nın onası unga: "Ularda sharob qolmabdi", dedi. İsa unga: "Mening ishimga aralashma ayol. Mening vaqt soatim hali yetgani yo'q", dedi. Shunda onasi xizmatchilariga: "U sizlarga nima yeki desa, o'shani qilinglar", dedi. O'sha yerda yahudiylar tahoratda ishlatadigan har biri 2-3 chelak sig'imli 6ta tosh xum bor edi. İsa xizmatchilarga: "Xumlarni suvga to'ldiringlar", dedi. Ular xumlarni limmolim to'ldirishdi. İsa ularga: "Endi cho'michlab olib to'y boshiga olib boringlar", dedi. Ular esa olib borishdi. To'y boshi sharobga aylangan suvni tatib ko'rdi. Uning qayoqdan kelganligini u bilmas edi. Faqat olib kelgan xizmatchilar bilishar edi. To'y boshi kuyovni chaqirtirib unga aytdi: "Har kim avval yaxshi sharobni qo'yadi. Kayf qilishgandan keyingina yomonrog'ini beradi. Sen esa yaxshi sharobni shu vaqtgacha saqlabsan-ku."
İsa dastlabki ushbu mucizasini Jalilaning Kana shaharchasida namoyish qildi. Bu bilan o'zining ulug'vorligini zohir qildi. Shogirdlari esa unga iymon keltirdilar. Shundan keyin İsa onasi, ukalari va shogirdlari Kafarnahum shahriga keldilar va u yerda bir necha kun turdilar. Yahudilarning Fisih bayrami yaqinlashib qolgani uchun İsa Quddus shahriga bordi. Ma'batga kirganda ho'kiz, qo'y, kaptarlarni sotayotganlar va o'tirgan sarroflarni ko'rdi. İsa arqondan darra yasadı da ma'batdan hammasini ho'kiz qo'ylari bilan birga quvib chiqardi. Sarroflarning xon taxtalarini ag'darib, pullarni sochib yubordi. Kaptar sotuvchilarga: "Bularni yo'qotinglar bu yerdan. Otamning uyini savdoxonaga aylantirmanglar." dedi. Shunda uning shogirdlari: "Sening uyinga bo'lgan rashkim mening ichimni kemirib ketdi" degan oyatni esladilar. Shunda Yahudi mansabdorlari: "Bunday qilishga qanday huquqing bor? Isbot qilib, mo'jiza yaratchi?" deb Isodan talab qildilar. "Bu ma'batni buzinglar. Men 3 kun ichida uni tiklayman." "Bu ma'bat 46 yilda qurilgan. Sen uni 3 kunda tiklamoqchisan-a?" Holbuki Iso ma'bat deb o'zining badanini nazarda tutgan edi. İsa o'lib tirilgandan keyin shogirdlari uning bu so'zini esladilar va muqaddas bitikka ham İsa'nın so'ziga ham ishondilar. İsa Quddusda Fisih bayramida bo'lganda ko'p odamlar uning qilayotgan ibratli mo'jizalarini ko'rib unga iymon keltirdilar. Ammo İsa hamma insonlarning ko'nglini bilgani uchun o'zini ularga ishonmas edi. Unga inson haqida biror ma'lumotning hojati yo'q edi, chunki inson dilida nima borligini u bilar edi.